umrbod eslatganimiz va e'tibor qaratganimiz o'yin haqiqatan da shiddatli kechmoqda. Samiyev 3-chi taymning qahramonlaridan biri. Faruxning ta'biri bilan aytganda qahramon desak bo'ladi qo'shtirnoq ichida. Demak, hujum BNB jamoasidan Sadiyev De Souza zarba darvozabon. Topni egallab oldi. Kamol Nazarov. Samiyev nima qiladi? Aldamchi harakatlar himoyada qo'rqmasdan o'ziga olyapti o'yinni. Ya'ni aldamchi harakatlarni amalga oshiryapti, lekin so'nggi himoya chizig'ida bunday harakatlar jamoasini zarariga ishlashi mumkin. Bekzod Amanullayev BNB jamoasi De Souza hujumda Kuralov top so'rayapti. De Souza'dan aldamchi harakatlar. O, Braziliyacha raqs shekilli ya bu. Oldinga qarab borishyapti. 5-chi raqamdagi futbolchining zarbasi. Shahzodjon Sadiyev edi bu. Lekin noaniq ketdi. O'yin start. Uzatma. Doniyor Sadiyev ajoyib tarzda o'tib ketdi. Sirojiddin Shakirovdan Samiyev. Samiyev aldamchi harakatlarni amalga oshiryapti va o'yin qoidasi BNB jamoasidan buzildi. 5-chi foul. 5-chi foul. Elboyev jamoa sardori Sunnat Kuralovga e'tiroz bildiryapti. Samiyevga menimcha yordam kerak. Qattiq zarbani qabul qilib oldi u. Kurashda endi driblingi yuqori bo'lgan futbolchilarni biz ko'rganmizki, driblingini qurboniga aylanishadi ko'pgina holatlarda, chunki ular bilan bo'lgan janglarda, kurashlarda oyog'iga jiddiy zarbalarni yo'llashadi raqiblari. Aynan biz kristal o'yinchi sifatida e'tirof etadiganimiz Neymar ham aynan driblingi yuqori futbolchilardan biri edi. O'yinda pauza. Samiyev agar maydonni tark etadigan bo'lsa, bu O'yin Star jamoasi uchun jiddiy yo'qotish bo'ladi. Agar o'yinni davom ettira olmasa. Oqsoqlanib harakat qilyapti. Ha. Jiddiy zarbani qabul qilib olgan. Oyog'ini zo'rga bosyapti. Uning o'rniga 27-chi raqamdagi Shuhrat yo'q. Shuhrat Ahmedov emas. Sohib Narzullayev. 8-chi raqamdagi Shohjahon Shonazarov maydonga tushdi uning o'rniga. Doniyor Sadiyev uzatma o'ng qanotga De Souza bilan kurash. De Souza topni olib qo'ydi. Oldinga qarab boryapti. Shakirovda top, xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Kurash! Nima bo'ldi? Foulmi? Qoida buzarlikmi? Yo'q, hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Darvozabon topni o'yinga beradi. Uzatma. Narzullayev hujumga chiqdi. Jamoa sardori mas'uliyatni o'z gardaniga olyapti. Uzatma? Yo'q, rikoshet va BNB jamoasidan zarba! Darvozabon, darvozabondan, ya'ni zarbalar e'tibor bering. Bir darvoza to'p tepyapti, boshqasi esa ikkinchi jarima maydonchasiga o'tib, kuchli zarba yo'llayapti. Gollar bo'yicha 2-2, follar bo'yicha 5-5 imkoniyat. Teknikning yuqori cho'qqisida. Xo'sh, BNB endi hujum navbatini o'ziniki qilib olyapti, burchakka taqagan holda. Va yana ular foydasiga out. Aziz Mamatov topni o'yinga kiritib beradi. Xo'sh. Sauza hozir Sohib Narzullayevning boshini nishonga oldi. Uzun so'rab qo'yapti hurmat yuzasidan. Bu boshni nishonga olgandan foyda yo'q. Ana u to'rni nishonga olish kerak. Ha. 5x5 25 deydigan bo'lyapti hozir tablodagi raqamlar. 3 daqiqa. Navbatdagi noaniq zarba. Ronaldo!
Yavaş. Oğuzlar. Hücumda Narzullayevning zarbası. Burçak topu yavaş geliyordu. Beş xibozlari zalning o'zidan jamoasini qo'llab-quvvatlamoqda. Xo'sh. Darvoza bilan o'ynadi. All-Star futbolchisi Davlat Sadiyev. Endi esa Bezat Amalullayevga to'p yetib bordi. Amalullayev jamoa sardori Kuralov bilan pas o'ynashni ma'qul ko'rdi. Yon chiziqdan. Xo'sh. Ayar. Mana shu vaqtda ham hisob saqlanib. 3-3 ko'rinishiga keladigan bo'lsa farkı yok. Her kandı etenlik bizim penaltılar seriyası ki ravana kılıyor. Ve oyun kaydası buzuluşu borası da gap buluşu mümkün emas. Demokta hakem can balıları. Ve biz onun kararını hırmatlamız. Diyaptı. Cam olsa azaları. Bugün hakemlerinin menziliga chiroyli tabriklar yo'llanadi murabbiylar tomonidan. Chunki ko'ryapmizki, to'qnashuvlar jiddiyapti chunki o'yin yuqori shundan kelib chiqqan holatda hakamlar ham chiqqan kurashlarga qo'yib berishyapti. Bu esa murabbiylar ma'qul kelmayapti va ular hakamlarga qo'shtirnoq ichidagi samimiy fikrlarni izhor etishyapti. BNB jamoasi vakillari Sadiyev, Mamatov, Hadiyev maydon markazida so'rayapti topdan. Uzatma, Hadiyev, Sadiyevga, Mamatov, Ubaydullayev, Behruz Samiyev qayta oldi maydonga boyagi jiddiy jarohatdan so'ng. Uni bugun rosa tepishdi oyog'iga. O'zi ham driblinglarni to'xtatmasdan, aldamchi harakatlarni to'xtatmasdan amalga oshirganligi oqibatida mana shunday zarbalarni ham qabul qilib oldi Behruz Samiyev. All-Star jamoasiga o'tdi to'p, yana o'sha Samiyev qanot Narzullayevga, o'ng qanotga 8-chi raqamdagi Shonazarov edi. Samiyev, Sadiyev, yana Samiyev. Samiyev bilan kurashlar bo'lyapti. Doniyor Sadiyev Narzullayevga so'nggi soniyalar, sekundlar nima bo'ladi bu yog'i? Kuzatamiz, ko'ramiz, guvohiga aylanamiz. Shonazarov Doniyor Sadiyevga to'pni yetkazib berdi, lekin uzatma noaniq. Menimcha bu voqealar ssenariysi penaltiga olib boryapti bizni. Borgan sari kulminatsiya yaqin. Eng yuqori muttas va to'qisi bu penaltilar uchun. Jamoalar balki mana shuni xohlayotgandir. Mamatov hozircha hujumga o'tmayapti. Qancha to'p soniya qoldi. Bu yoq endi. O'zi niyatimiz to'g'ri ekan. O'y asosiy vaqt yakuniga yetganda penaltilar seriyasi deb biroz chalkashgan edik va mana jamoalar ham shu tarafdori. 4 3 2 1 va o'yin yakuniga yetdi. Ana endi birgalikda penaltilar seriyasi guvohiga aylanamiz. Undan oldin esa biroz dam olamiz.
Demek dostlar, devam etmemiz. Futsal Özbekistan Kubogi Brusaks final 8-chi so'nggi o'yin. BMB hamda Oil Star birinchi ligani yondirib, Oliy ligaga yo'l olgan klublar o'rtasidagi yana bir qiziqarli to'qnashuv. Asosiy vaqtda ham, qo'shimcha vaqtda ham, ekstra taymda ham hisob tenglikdan o'zgarmadi. Va endi Qaysi jamoa? Omadi kelsa, qaysi jamoa aniqroq harakat qilsa, o'sha g'alaba qozonadi. Ya'ni lotereya, birinchi bo'lib Oil Star zarba yo'llaydi, to'p oldida Doniyor Sadiyev. Ko'ramiz, Bezod Amonullayev bu duelda ustun keladimi yoki Doniyor Sadiyev. Hakam tushuntirish ishlarini olib boryapti har ikki jamoa vakillariga. Zaldagi ishqibozlar ham Bezodni qo'llab-quvvatlashmoqda. Albatta, darvozabon yarim jamoa, penaltilar seriyasi esa bir butun jamoaning vazifasini ham bajarishi mumkin. Xo'sh, hakam ruxsat berdi. Doniyor Sadiyev zarba yo'llaydi va xotirjamlik bilan hisobni ochadi penaltilar seriyasida. Navbat BMB jamoasidan braziliyalik legioner Fernando de Souza zarba yo'llashga harakat qilib ko'radi va kuzatamiz. Fernando de Souza xavli vaziyat bo'lishi mumkin. Chuqur nafas olib oldi. Yaqinlashyapti. Yevropacha uslub. Zarba va gol! Fernando de Souza. 1-1 hozircha. To'p oldiga yaqinlashgan futbolchilar xatoga yo'l qo'ymayapti. Endi esa Oil Starning ikkinchi urinishi. 82-chi raqamda jamo sardori Sohib Narzullayev. Xo'sh. Sohib zarba yo'lladi va hisob yana Oil Star foydasiga. Shavkat Ibragimov qaytara olmadi. 2-1. Endi esa BMB jamoasi vakillari beşinci rakamdagi Shahzodjon Sadiyev zarba va gol. 2-2 davom etadi. Bu penaltilar seriyasi Villarreal hamda Manchester Unitedning Yevropa ligasidagi o'yinni eslatib yuboryapti. Xo'sh, Oil Star navbatdagi zarba guvohiga aylanamiz. 85-chi raqamda Tolib Aslanov ham o'z imkoniyatidan unumli foydalana bildi. 3-2. Oil Star jamoasidan Feruz Sanarqulov darvozaga turdi. BMB jamoasidan esa 9-chi raqamdagi Odiljon Assanov. Qabli vaziyat, zarba, gol. 3-3. Shu darajada ham, shu darajada ham tenglik, prinsipiallik bo'ladi, ha? Bu albatta futzalning yutug'i. Xo'sh, biz maqtagan, to'rib toshib, driblinglarni e'tirof etgan Behruz Samiyev hozir to'p oldida. Xo'sh, zarba! Va darvozabon qahramon bu yerda. Shavkat Ibragimov birinchi save muallifi hozircha.
Demek hisobni oshirishi mumkin. 6-chi raqamdagi Sirojiddin Shakirov Anarqulov darvozada zarba! Sayf amalga oshirilyapti. Nimalar bo'lyapti bu kechada ya? Qarang, qanday bahsa bu, Farrux. Go'dakkina, shu zarbadan foydalansang bo'lmasmidi? Deyotgan bo'lsa kerak hozir. Ekran og'ishdagi muxlislar xo'sh. Navbatdagi zarba Olstardan va Firdavsi Ravshanov ham foydalana bilmadi. Ketma-ket ikkinchi sev Ravshan Ibragimov. Penaltilar seriyasi qahramoniga aylanadi hozir agar imkoniyatidan foydalana bilsa. BMW futbolchisi Doniyorbek Tohirov zarba yo'llaydi. Kuzatamiz. Qani zarba va gol! Gol, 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 gol! BMW jamoasi g'alabani qo'lga kiritayapti. Penaltilar seriyasi o'z yakuniga yetdi. Uchrashuvda Doniyorbek Tohirov qahramonlik ko'rsata oldi. Olstar jamoasiga ham rahmat aytamiz. Va darvozabon Shavkat Ibragimov ham o'zini ko'rsata oldi. Uchrashuv mana shunday yuqori notada o'z yakuniga yetyapti. BMW jamoasi vakillari ajoyib kurash, ajoyib o'yin namoyish eta olishdi. Uchrashuvda penaltigacha o'yin bordi. Xo'sh, bugungi o'yinda mutlaq g'olib jamoa nomi yo'q. Endi faktik tomonlama BMW'ni g'alaba bilan tabriklaymiz, chunki har ikki jamoa ham zo'r o'yin ko'rsatdi. Penaltilar seriyasi esa bilamiz lotereya hisoblanadi. Har ikki jamoa vakillariga rahmat deymiz, BMW'ni esa g'alaba bilan tabriklaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Sharqda Jahongir Ahmadov hamda men Farrux Xudoyorov bo'ldik. Keyingi efirlarni kuzatib boring. Uchrashuvni biz bilan birgalikda tomosha qilganingiz uchun rahmat. Omad siz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.